hattoki ustimda jemperlarni ham kelinga mashinamiz isitmaydi. Buni ustilarini ham qo'llarim muzlaydi. Mashina qilib ketdim. Xudoning rahmi kelsin. Hech kim bu nimaga tushmasin. Agar desa yana meni territoriyamga blogering yetalab kelib to'palang qiladigan bo'lsa endi. Ketmaydi, ketmaydi. Xoramilardan olib xoramilarga soldi. Bolalarimdan kelishni yog'im bilmayman. Men uni qo'yali o'z jahlda yozib bergan uchun jahlda turibman yog'ini. Men aytolmayman. Yur mana qa shetda tug'asan sar, shetda deyapti. Degan paytda qilaman dedi. Shunda telefonni oldim, yoqdim. Yoqsam u opat tutib ketdi. Urgani yugurdi, haqoratladi. O'zi bitta yotar joyi bor, lyuks xona. Kambog'alga lyuks xona tugur olishga nima qilmadi-ku? 80 ming spidni nimasi deb nima uje nimalarga chiqarib qo'yishibdi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan jurnalist Behzodbek Rahmonov. Bilasizlar, ijtimoiy tarmoqlarimizda, xususan rasmiy sahifalarimizda ham e'lon qilib bormoqdamiz, ya'ni Farg'ona viloyati Oybek mavzesida joylashgan tug'ruqxonadagi bo'lib o'tgan holat yuzasidagi aloqador bo'lgan video roliklar. Shaxsan birinchi video roligimizda o'sha yerda bo'lgan voqealarni ijtimoiy tarmoqda tarqalganlik holati bo'yicha o'z rasmiy kanallarimizga joyladik. Va undan keyin esa Farg'ona viloyati Oybek mavzesida joylashgan tug'ruqxonadagi xodimlar, u yerdagi bosh shifokorlar va bir nechta o'sha yerdagi voqeaga guvohlik beruvchi mutaxassis va xodimlar bilan ham bo'lib o'tgan intervyu jarayonini ham taqdim etdik. Bugunga kelib esa aynan o'sha birinchi kunga tarqalgan video rolik ishtirokchilari bilan video qilishga muvaffaq bo'ldik. Ya'ni ushbu bo'lib o'tgan holat qanchalik asliyatga yoki haqiqatga to'g'ri va u yerdagi holatlar xodimlar o'rtasida bo'lib o'tgan holatlar yoki fuqarolar o'rtasida bo'lib o'tgan holatlarni ham ochib berishga harakat qildik. Albatta, bugungi video rolikni so'z o'rnini oxirigacha ko'rasiz va bir dona like tugmasi bosib mehnatlarimizni qadrlab qo'yasiz degan umiddamiz. Xolislikni ta'minlash va vaziyatni o'rganish albatta bizning eng oliy maqsadimiz hisoblanadi. Mana shu shaffoflikni oldida biz ham birdek kurashishga va sizlarni ham o'z fikr izohlaringizni bildirayotganda albatta fuqarolarga nisbatan ham xodimlarga nisbatan ham o'z fikrlaringizni madaniyat saqlagan holda berishlaringizni xohlab qolgan bo'lar edik. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Oybek tug'ruqxonasida bo'lgan voqea bo'yicha o'sha holatni aniqlagani mana sizning xonadoningizga tashrif buyurdik. Asli o'sha joyda, o'sha kuni nima voqea bo'lganida shuni tafsilotlarini aytib berishingizni so'raymiz. O'zingizni tanishtirib, men ismim Po'latov Murodov. Farg'ona tuman Satka qishlog'ida yashayman. 11 dekabr 2021 yil kuni chamasi shu 6-7lar, yo'q, skoriy tez yordamga telefon qilgan shu 5lar dedi. Tez tibbiy yordamga chaqirdi. Xotinimdan suv ketib qoldi. O'zi vaqt soatda hali unga bizni mesestralarimiz admin qog'oziga 2 yanvar kuniga beruvdi. Ya biz qo'rqib ketdik, hali suv ketib qolganiga, keyin tezda skoriyga telefon qildi. Endi 8 oylik bo'ldi, bu bolasi tushyaptimi, nima bo'lyapti deb telefon qildi. Tez tibbiy yordam yetib keldi. Keyin bolalarimni olib Oybek tug'ruqxonasiga olib ketishdi. Orqalaridan bordi, olib kirib ketishgan ekan. Keyin to'lov qilishasan deyapti, olishmas ekan, batta propiska, biz rayonga qaramas, qarar ekanmiz vadilga dedi opam chiqib. Nima qilishasan dedi, bilmadi dedi, keyin akam kirgizdi, nima bo'lyapti keyin, men tashqarida turuvdim. Akam ham kirdi, shunaqa bo'lyapti dedi, bo'lmasa onaxondan maslahat so'raylik dedi, onaxonga telefon qildi. Shunaqa dedi, bilmadim dedi onaxon, keyin eshitada turdi, mesestrasi ham chiqdi, undan oldin opam chiqib sani so'rayapti dedi. Keyin mesestra chiqib aytdiki, menga главный врач ketib qolmasa hal qilib oling, to'lov qilsangiz qolsin, bo'lmasa olib ketinglar ekan dedi. Keyin qanday to'lov endi? Shu tug'dirishgani uchun 350 ming deyishdi. Keyin shifoxonagami? Shifoxonaga to'lovimiz bor. Shifoxonaga 350 ming mesestra deb aytdi mesestra. Deb aytdi. Keyin kirdim. O'tirgan ekan opa eshitayda, yonida bitta aka o'tirgan ekan, yoda mesestralar bolalarimga qaragan kirdim. Opam ketmayman deb aytyapti xotining dedi.
Bir narsa bo'lsa javob berishasan deb baqiryapti ekan. Bolalarim oldiga kirdim. Ha dedim, sen tinchlimisan? O'sha yerda tug'aman dedi. Yo'q dedim. Hozir men buncha pulim yo 150 ming pul oladim. Ketdi dedim, yig'ishtir dedim. Endi siz shifoxonaga 350 ming to'lov qilasiz deb aytishdi. Ha 350 ming deydimi? Yana qana to'lov qilasiz deb aytishdi. Keyin kirib chiqdim. Chiqsam o'sha opa o'tirgan ekan. Ha opa dedim. Sen 350 ming to'lov qilsang dedi. Qoladi dedi. Keyin men tug'dirganim uchun 200 ming so'm berasan dedi. Medsestraga. Yo'q, glavniy vrach aytibdi. Opa, videodagi kartaga to'lov deyaptimi? 350 ming to'lov dedi. Bilmadim, u qanaqa nima bilmayman. Shunaqa dedi. Doda keyin, yo dedim. Undan tashqari glavniy vrach tug'dirganiga 200 ming so'm so'rayapti. Yo, opa dedim. U bepul emasmi dedim. Sam sanlarga hozir bespilatni joy bormi dedi. Doda unda yozib bering dedim. Shunaqa bo'lsa, bir narsa bo'lsa javob beraman deb yozib beringni. Sanlarga kim yozib beradi dedim. Unda siz yozib bermasangiz men syomka qilaman dedim. Shunda telefonni oldim, yoqdim. Yoqsam u opa tutib ketdi. Urgani yugurdi, haqoratladi. Men burchiga bordim-da, o'sh burchiga tisarilib bordim. Syomka qilaman. Bunda qarasam kameraga qo'ydim. U opa men telefonni tortganda fotoga o'tib qopti, sahrantib qolmayapti. Dedi u joylar, kamerasi yo'q joylar. Keyin shuna qarasam, shunaqa ekan videoga o'tkizdim, yana zaps qilishni boshladim. Shunda opa yugurib chiqishni boshladi, kamerasi bor joyga shantajga o'tdi. Haqoratladi, qora amillar deb so'kdi, yugurib borib eshikni qulfladi. U syomka qilyapman deganimga u nima qilib, hech qayerga ketmaydi, o'zim tug'diraman, hoz tug'ib qo'yadi deb baqiryapti, eshikni qulflab olib. Olib ketishga yo'l qo'ymayapti. Keyin biz qanday bo'lsa ochib ketishga, opaga ishonmayapmiz, uje syomka qilib qo'ydi. Bir narsa qilmasin deb qo'rqib ochib ketishga harakat qildi. Xora amillar deb yana haqorat qildi. Shunasiz xotiningizni ota banisada qolishiga qo'rqdingiz. Sabab xotin bolaga ziyon yetkazishi mumkin degan. Yetkazishi mumkin. Men syomka qildim, u opa hech so'kmadi ham uni. Men sizladim ham u opa, yomon gapirmadi. Konflikt holat chiqqanligi sababli siz ayolingizni itta qolishini istamadingiz-da, istamadingiz-da. Vodilga qarab o'zimi shaxsiy Damas mashinamga solib qaytishdan kelishda, lekin tez tibbiyda ketishda tez tibbiyda olib ketganmisiz? Yo'q, Vodilga o'zimi Damasimda olib ketdim. Lekin bu yoqqa Farg'onaga tez tibbiyda borilgan. Ha, tez tibbiyda olib borilgan. Farg'onada registratsiya qilganmidi o'shunda? Qishan men ichkariga kirmay, ular skoro o'sha bizdan oldin yetib boruvdi-da bizdan. O'zlaring tumanlaringa o'zingizning xususiy mashinangizda borgansiz Damasda, lekin u yog'iga tez tibbiy yordam olib kelgan. Batdan telefon qilinga, o'sha tez tibbiy yordam olib ketgan. Ijon olib ketgan ekan. Tez yordamni qider desa, qo'yishmagan, qidirishmagan. Ya'ni o'zlar mashinalarda olib ketishgan vodilga. Endi kelinlar shunday syomka qilgandan keyin u yog'iga men o'zini mashinasida vodilga olib ketgan. Oybekdan janjal chiqmasdan turib, olib ketinglar deyapti, ha bo'pti deb darvozalar ochtirdi, mashinani ham olib kirib tayyor qilib qo'ydi, olib ketgani. Keyin o'sha syomka qilishni boshlagandan keyin u opa o'zidan nima bo'lib ketdi-da, qo'rqib qoldi. O'zidan qo'rqib, hali ha, tashashni boshladi, shantaj qilishni boshladi. Shu endi kecha kun nimaga boruvdi, faqat o'sha olib ketmayman deyotgan joyda nimasini kamerani olgan, ichkarida yo'q ekan-da kamera. Endi sanlar meni urdi, urishding deb sud ekspertizasiga kecha sud ekspertizasiga uchastka uylardan yozdirib. Nima dedi sizga uchastkavoy? Uchastkavoy menga shunday deyaptiki, yozib bo'lganingizdan keyin, o'tirgandan keyin men bular chiqarib yubordim xotinjoniga. Biz kecha yozayotgandik, rosa kechga qoldi. Agar dedi yana meni territoriyamga blogering yetalab kelib, to'palang qiladigan bo'lsang dedi. Bayramda qizingni ko'rmasdan anetda kutishing mumkin dedi. Ke dedi tinchgina hal qil, boshqa nimalarga tarqatma dedi. Mayli olib kelyu dedi. Oy beradi o'sha men territoriyamga kirmasin dedi. Oy be territoriyasiga kirmasin dedi. Oy be dedi uchastka bo'yi shunaqa dedi. Ha, o'sha opa bergan uchastka bo'yi shunaqa dedi. Hududiy uchastka bo'yi. O'zingizning uchastkangiz kelgani yo'qmi hali betga? Yo'q. Bu to'g'risida? Yo'q. Xotiningizdan nima deb qo'l qo'yib qizib olishdan aldatib? Ha, bolalarimdan
kelishni yog'im bilmayman. Men o'rni qur hali o'z jahlda yozib bergan uchun jahlda turibman yog'ini. Men aytib olmayman. Biz boruv deydi, men u xonani xavorgan boruvdik. Bunda boruv nimaga yozib berar? Kim aytdi desam, shuni aytdi-yu, akam mana o'g'li yozib beribdi, deb bekorda aytibdi. Nima so'ramaysiz deb kelin bilan urushdik lekin. Unda ular biz oldimizga yurishmadi, aytdik biz. Akalari buvasi kelibdi, siz bilan gaplashar ekan deng, deb mesestrasiga aytsak, u vrach ekan buni ham bilmadim men endi. Aqlim yetmadi unga. Dese u kirib aytgan bo'lsa, biz oldimizga yurmasdan u yoqda ham eshigi bor ekan, yoqda eshikdan chiqib ketishibdi. Endi bitta nesa strategiya va xola dedi, mana bu eshikdan chiqib ketishdi, ular baqa yurmadi dedi. Shundan o'g'limining orqalaridan quvib tushdi. Mashinalari yoqdan chiqib, ular to'g'ri katta yo'lga chiqishganiga orqalarini to'sib, "Nima buni qildilaring? Buni aldab yozdiryapsizlar-da. Bizga uchrayinglar" dedi-ku, "Nima uchramay keldilaring? Beringlar u yozgan nimasini, sa biz yozdirmadik. Biz gilani vrachga tashab keldik yozganini. Biz endi hozir buni endi ayqa boshqa gaplashib muhokama qilamiz. Hech qanaqa nima yo'q, vaziyat yo'q, tinchlik, xudo xolasa" deyishib, buni boshqa gapiga ham javob berishmadi o'g'lim. Shartta mashinaga chiqib ketish vardı. Arkasdan oy deganimizcha biz ham qolaverdik. Bizga uchrashmadi. Kelinizga davoy dostonim yo'q. Shunada yozdirib oldi, ushta qo'l qo'ydirib olishdi, davoy dostonim yo'q deb. Keyin kelin xafa bo'lib yig'lagancha qoldi. Men bilmabman, aldasa yozib beribman. Telefon qildi o'sha zohatga kelinam. Menga nima aldadilaring? Nima yolg'on gapirdilaring? Hali xo'jayinim akamna yozib bermabdi-yu, sizlar shunarni yozdirib ketdilaring. Desak, hech ham bil xafa bo'lmang. Tinchlik deb qo'yib, telefonni o'chirib qo'yishdi. Yana qaytib gaplashdi, xolashdi. Telefon nomlar yozib berishdi mashinaga chiqayotgan mahalda. Kelgandan keyin endi tinchlikda gaplashay desak, umuman olmadi u qiz. U telefonga umuman qaramayapti. Qaramadi ham, gaplashmadi ham. Tez tibbiy yordamga kelishmagan deb u glavrach nima qilyapti? Biz tez tibbiy yordamda borganmiz birinchi o'rinda. Keyin bo'lasiz. Mana shu opam o'sha yerda edi. Mana o'sha yerda edi. Keyin bu tez tibbiy yordamni chaqirdi, bizni to'g'ri roddom nimasiga olib bordi. Test tibbiy yordamda u ayol glavrach bular o'zini xususiy mashinasida keldi deb anaqa qilyapti. Kelinni olib kirib ketdi, so'ngra meni chaqirishdi, shunaqa nima qilishdi. Ha, kirganimdan keyin bitta ayol vrachni qabul qilgan ekan, endi skori ularga topshirib ketdi. Chaqirib, siz nima bag'dan bilan keldingizmi dedi. Ha, shular shu meni kelinim desam, ha, sizlar bizni nimaga qaramaysizlar? Sizlar Farg'ona tumaniga chiqasizlar dedi. Bu ahvolda dedim, biz olib chiqib keta olmaymiz dedim. Mashinamiz ham chatoq dedim. Nima endi nimadan chiquvdi? Hali nima buzug'ida o'sha zahotda mindirib chiqib ketishdi. Shu bilan ashunaqa desam bo'lmasam dedi. Tezda dedi, hozir 6 fazasi ochilibdi dedi. Sizlar ulg'isizlar, nimaga tumanlanga olib chiqib keting dedi. Voy opa dedim, bu suv kelib yomon kelib nima qildi o'shanchin tez tibbiy yordamda olib keldi dedi. Degan paytimda hali vrach nima dedi? Endi undan oldingi kameralarni bizga qo'yishmayapti. Faqat o'zimiz olgan kamera. Qandaydir anaqa bo'ldi, haligi uzi nimadan chiqdi. Ha, 300 ming dedi, bizni to'lovlarimiz bor. Undan ko'ra o'zingizni tumaningizga olib chiqib kelsangiz dedi. Sizlar bu pulga dedi, bepulga tug'dirib chiqasizlar. Covidga 100 qancha ham to'laysizlar. Ashnaqa-shnaqalarini aytgan paytda majoro bo'lib ketdi. Bu ukam nima kameraga olyapman. Hozir nima deyapti? Desam, hali vrach kelib, Covidni narxi tushdi, 80 mingga tushdi, 80 mingga deyapdi. Shu nimada bizni qiynashdi. Keyin o'sha paytda glavrachga bu uchradi. Glavrachga uchragandan so'ng glavrach, "Ha, senga bekor joy bormi? Bepul joylar" dedi. Dedi, biz ham hayron bo'ldik. "Davay, tezroq endi buni olib chiqib ketishga harakat qilyapmiz. Ezolaman tug'vasin" deyapdi. Uy ichidan qo'qiyapmiz. Qo'qiyapmiz. Endi buni nimasini ikkinchiga berganlik uchun yo chala tug'iladi bola dedik. Shu bilan olib chiqib ketaylik, eshikni oching desa, hali ayol ashularga mashina qilib tashlanyapti. Bu kameraga olyapman deganini eshitib olib, ketmaydi, xoramilardan olib xoramilarga soldi. Kelinni shunday qilib ushlab, "Yurmanaqqa, shetda tug'asan, sa shetda" deyapti. Degan paytda opa dedi, "Bunday nima qilib, buni tegmay, o'zi nima ahvolda" desam, bunday qarab turib, ushlab turib, "Sen kim bo'lpsan?" deyapti menga. "Bunday ushlab tur, sen kimsan?" deyapti. Degan javobda enakin ashi katta ukam bunday qilib turib eshikni olib chiqib ketdi. Faqat qiynaldik.
nima ahvolda bordik, nimaga qiynaldik. Hattoki ustimda jempillarni ham kelinga mashinamiz isitmaydi. Buni ustularini ham qo'llarim muzlaydi. Mashina qilib ketdim. Xudoni rahmat kelsin. Hech kim bu nimaga tushmasin. Shunday bordi, opa, opa dedim. Men u bola tug'ilmaydi deb o'yladim. Borib bola tug'ildi. Aytdimki, voy, tri tug'ildi ya, shuncha azobda mashina qilib damasda ketdi. Men bu kunni hech kimga ravo ko'rmayman. Mana Esalomon bag'riga ming marta o'sha Farg'ona tumani nima vrachiga rahmat. O'shalar Esalomon tug'dirib olishdi-yu, biz borgungacha u tumandagi vrachlarga o'zi aytib bo'pti, shu nima deb odam ketyapti, shuna qilib ketdi deb bizni to'g'ri vrach endi bizni nima qilgani, yuringlar mani xonamga deb olib kirib ketishdi. Kel shunaqa shunaqa nima qilib keldilaring sizlar dedi. Ha, biz aytmaguncha uje hamma yoqqa nima qilib bo'pti. Videoda o'chirib yuboringlar. Nima qilasizlar? Bizni ustozlarimiz ular dedi. Dedi, xorami dedi opa, siz ham birontasi xorami desa, shu nimaga qilasmiz? Yo'q, iltimos, men uchun o'chiringlar. Bu nima qilmaylar? Ustozlarimiz ular bizni deyapti. Shu nimalarda bo'lib keldik. Lekin kecha nimada shunday kamerani hamma joyini chiqarmayapti. Biz skoriga skori olib kirgan, buni qabul qilgan joydagi nima kameralarda yo'q. Faqat bular o'sha ukam olib chiqib ketayotgan joydagi kamera. Undan oldin erkak vrachlar o'tirgan paytdagi, erkaklar kirib muomala qilgan paytlardagi umuman nimalari yo'q. Ularni o'chirib, faqat o'sha kameraga olishgan. Videolar qo'yilgan. O'shalar bor xolos. Endi boshqa kasal bo'lsa mayli. Ayol ikki nima yo'l o'rtasida turadi? Ata qarayinda. Yo ko'zimdan chiqsin yo boshqa joyimdan chiqsin deb turamiz. Asha ayolda sovuq damasda eski men birodomga borib kelguncha shiliqlab qoldim dadamlarni ham ko'tarib. Apa bitta savol tug'ilyapti. Mana uyda turganda sizlar skori chaqiribsizlar, uydan turib skori kelib uylaringizni olib ketibdi. Vaholanki skori sizlarga Yormazordan kelar. Endi hududiylik bo'yicha skori nimaga Vodilga olib bormadi-da, to'g'ri? Oybek. Elemental Oybekka olib bordi. Yaqin. 8 oylikcha. Endi hali yaqindi. Suv kelib ana bo'layotgani uchun yaqinroq deb olib borganda yotgan. Tezlik bilan yordamchi chaqa olishni. Nimaga solyapti? Paysalga solyapti. O'zbekistonda fuqarosi yo'q bular. Endi bu yomon suv kelyapti-da, uni battalar ko'rdi. Nima kuchanmayotgan qizim. Skori to'g'ri olib borgan. To'g'ri olib borgan joylarga bor. Ha, to'g'ri olib borgan skori. Endi bitta vrachlarda o'zi dekan-da. Vrachlardan aytib bo'lyapti endi. Endi men uchastka voyda kecha taqdid qilganiga Ayas qo'qqondan yig'lab kiribdi bizikiga. O'g'limi bir narsa qilib qo'yishadi, tuhmat qilishadi. Qo'rqgan ekansizlar. Skori to'g'ri borgan. Skori biz skori vadilga olib kelsa, vadilga ketamiz. To'g'ri. Qaytga olib borsa tibbiy xodimlari biz o'sha yerga boramiz-da. Masalan, aqo borsa orqasidan biz borardik. Baqo olib borganicha orqasidan bular bordi. Kegan kecha sizlarda edi, u to'g'ri olib borgan skori. To'g'ri olib borgan. To'g'ri olib borgan. Ha, so'ngra kecha nimada nima chiqartirishibdi? Bizi shunaqa nimalarimiz bor, palatalarimiz bor, deyapti. O'sha uchastkavoyga chiqarib berishibdi. Hali nima? O'zi bitta yotar joyi bor, lyuks xona. Kambog'alga lyuks xona tugur olishga nima qilmadik-ku? 80 ming spitni nimasi deb nima uje nimalarga chiqarib qo'yishibdi. Hozir bizni 80 ming yo'q, 170 ming. Yo, 80 ming, mayli, davlat narxi bo'lsa bizga boshqacha gapirishdi. Unisi ha, uni boshqacha gapiryapti. Buni boshqacha gapirib qilishyapti. Hech qachon bizni hozir o'sha nimamizni ko'r, mana ustularimiz kambag'allikligi uchun bizga lyuks joy qolibdimi? Lyuks joyda boylar yotadi, kambag'allar lyuks joyga shunday qilib kirib qo'ymaydi. Endi maqsad asosan itda lyuks joyda yotish emas, maqsad nevarani chiroyli tug'dirib, salomat qilib olib chiqish xolos. Ha, ular to'lovlarimizda to'loviga lyuks joyga qilgan biz deb, ular boshqacha nima qilyapti? Ha, o'zlarini oqlab lyuks joyga qilyapti dedi. Lyuks joyda narxlari deyapti. Bular javob beradiku, o'shandan qo'qib borishdi. Qolatda bular qo'lida endi nimalari ham oz bo'lgan, pullari ham oz bo'lgan. Endi biz o'shancha pul so'rashni o'ylamaganmiz-da. Olib beramiz deysa ham yana ko'nmaganda.